Assalomu alaykum, hurmatli ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, aziz narpayliklar. Narpay tumanida yoshlar huquqbuzarligining oldini olish borasida amalga oshirilayotgan ishlar to'g'risida qisqacha ma'lumot berib o'tmoqchiman. Narpay tumanida 0 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yoshlarning jami soni 103847 nafarni tashkil etadi. Shundan 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yoshlar soni 46868 nafarni tashkil etadi. Jinoyat sodir qilgan yoshlar soni 2023-yil 6 oy davomida 41 tadan tashkil etib, o'tgan davrga nisbatan 4 taga kamaygan. Hozirgi kunda jami profilakt hisobda turgan yoshlar soni yoshlar balansidan kelib chiqib 96 nafarni tashkil etadi. Chet davlatga chiqib ketgan yoshlar soni 896 nafar bo'lib, shundan ta'lim olish uchun 171 nafar, ishlash uchun 725 nafar yoshlarimiz chet davlatga chiqib ketishgan. Narpay tumanida mahalla beshligi vakillari, tuman ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan yoshlar huquqbuzarligining oldini olish bo'yicha tuman mutasaddilar tashkilotlari bilan hamkorlikda bir qator ishlar amalga oshirib kelinmoqda. Bular yoshlar o'rtasida 171 ta sport musobaqalari, 14 ta tarixiy obidalarga sayohat, 3 ta harbiy qismlarga sayohat amalga oshirib kelindi. Ularda 34 mingdan ortiq yoshlar qamrab olindi. Bundan asosiy ko'zlangan maqsad yoshlarning vaqtini mazmun o'tkazish, ularni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, kasbga sadoqat kabi tushunchalarni ongiga shakllantirish hamda ular o'rtasida jinoyat va huquqbuzarlikning barvaqt oldini olish kabi maqsadlar yotibdi. Birinchi navbatda tumanning kirish chiqish joylariga va har bir mahallalarning o'g'rilik jinoyat sodir etilish ehtimoli yuqori bo'lgan nuqtalariga kuzatuv kameralari o'rnatilmoqda. Aholi bilan jinoyatni oldini olish bo'yicha keng qamrovli profilaktik ishlar amalga oshirib borilmoqda. Jinoyat sodir etilgan mahallalarda jinoyatchilikni oldini olishga qaratilgan maxsus profilaktik tadbirlar o'tkazib kelinmoqda. Tumanning mahallalarida sodir etilgan badanga o'rtacha og'irlikda tan jarohati yetkazish jinoyatini oldini olish uchun ushbu jinoyatlarni kelib chiqish shartlarini mukammal o'rganib, tumanning har bir mahallasida muhokamalar muntazam o'tkazib kelinmoqda. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Xayr, sog' bo'ling.